Singan qalb. Qalbni eng yaqin odaming sindiradi. Birov sindirolmaydi. Birovga, chunki javobini berasanda, adabini berib qo'yasan o'ziga yarasha. Lekin san uni adabini berolmaydigan, sen unga javob qaytarolmaydigan odam joyida qalbing sinib qoladi. Aytar gaping bor, javobing bor unga, lekin uni ayaysan, unga aytolmaysan. Sani ayamasa ham. Seni ayamasa ham ayaysan, chunki o'shanda ko'ngling sinadi. Ishonganing bitta gapda, kimgaki kimni qadrlasang, ishonsang, uni qo'liga qurol berasan. Mard bo'lsa, seni qo'riqlaydi qurol bilan. Nomard bo'lsa, xohlagan paytida seni otib tashlaydi o'sha qurol bilan. Ajoyib, ijtimoiy tarmoqlarda albatta bu gap shunaqa aylanadi. Hozirdan bilib turibman gaplaringizni. Hozirdan ijtimoiy tarmoqlarda qo'riqlaydiganingizni bir xursand bo'ldimda. Otib yuborish xayolimga kelmabdi. Qo'riqlaydi. Shu man juda og'ir bo'ldi, og'ir keldi shu joyi. Uchliklaringizda xuddi shu gapingizni so'zlarga chiroyli qo'yganingiz borda. O'q bilan tig' egasini tanimaydi degan. Bekorga yozilmagan. Qurol egasini tanimaydi.